keyingi gaplashadigan nuqtamiz bu tana vazni <coughs> indeksi hisoblanadi tana vazni indeksi demak tana, tana, tana vazni indeksi bu nima degani demak bu teng bo'ladi bizni tana massamizan tana vazni tana vazni demak bu kilogrammda o'lchanadi va buni bo'yimizni unutmaymiz demak bo'yimizni bo'yini demak metrlarda ifodalaymiz va shu bo'y uzunligini metrlarda ifodalangan bo'y uzunligini nima qilamiz kvadratga ko'tarib qo'yamiz demak tana vaznini tana vazni kilogramdagi tana vaznini bo'yni metrda ifodalangan birligini kvadratga ko'taramizda hosil bo'lgan qiymat qiymatni demak tana vaznini shu qiymatga bo'lib qo'yamiz misol aytaylik tana vazni yetmish kilogramlik inson bo'lsa tana vazni yetmish kilogrammlik insonni demak uh, biru olti uh, bir yuz oltmish santimetrli inson tanasi nechi yetmish kilogramlik bo'lsin uni demak nima qilamiz kvadratga ko'taramiz ketdik ho'p yetmish kilogramlik massa turibdi va <coughs> uh, buni kvadratga ko'taradigan bo'lsak ikki butun ellik olti qiymati yuzaga keladi va yetmishni ikki butun ellik oltiga bo'ladigan bo'lsak yigirma yetti butun o'ttiz to'rt qiymati yuzaga keladi demak bu yetmish kilogram vaznli biru oltmishsti bir yuz oltmish santimetrli insonga nisbatan tana vazni indeksi edi endi tana vazni indeksini demak maxsus jadvali bor unda demak o'n sakkiz yarimdan qiymat mana bu chiqqan qiymat o'n sakkiz yarimdan kichkina bo'ladigan bo'lsa bu kam vaznlik vazn yetishmasligi deyiladi o'n sakkiz yarim bilan yigirma to'rt to'qson to'qqiz orasi bo'ladigan bo'lsa normal vazn deyiladi yigirma beshdan yuqori bo'ladigan bo'lsa ortiqcha vazn deyiladi semizlik emas ortiqcha vazn ho'p yigirma beshdan o'ttizgacha bo'lgan qiymat bo'ladigan bo'lsa bu semizlikka moyillik o'ttizdan yuqori bo'ladigan bo'lsa bu semizlik deyiladi o'ttiz o'ttiz besh oralig'i birinchi toifa semizlik <coughs> o'ttiz beshdan qirq oralig'i ikkinchi toifa semizk ikkinchi daraja semizlik hisoblanadi da qirqdan tepasi demak uchinchi daraja semizlik bo'ladi mana shu tartibda demak maxsus jadval bor o'sha jadvaldan ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi ho'p tana vazniga bog'liq holatda quyidagi uchta kasalligimiz bor demak bu tana vazni ortgan sari yurak kasalliklari avj olib boradi bemorimizda demak qon tomir kasalliklari birinchisi avj olib borishi mumkin ikkinchisi tana vazniga bog'liq holatlar demak qandli diabet qandli diabet ikkinchi tip yuzaga kelish ehtimoli bor va qandli diabet ikkinchi tipda de, demak bilamiz periferik insulinga nisbatan sezuvchanlik kamayib ketadi periferik insulinga nisbatan sezuvchanlik kamayib ketdi degani qonda insulin normada bo'lsa ham yoki ko'p bo'lsa ham glyukozani jigarga yoki muskulga kirita olmaydi insulinni vazifasi jigar bilan muskulni ichiga glyukozani kiritib kiritib qondagi glyukozani tushirish edi insulinni sezuvchanligi kamayib ketsa gulyukoza ortaveradi insulin ham ortaveradi lekin glyukoza muskul yoki jigarga kirmaydi va <coughs> bu demak tana vazniga bog'liq holatda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan kasalliklar tana ortiqcha vaznli insonlarda deyarli tayanch harakatlanish funksiyasi buziladi undan tashqari eng ko'p bizni hududlarda ham uchrab turadi yurak qon tomir kasalliklari bilan juda judayam ko'p kasallanishadi semizlik ortidan kelishi mumkin bo'lgan ayrim kasalliklar bo psixologik birinchisi demak anoreksiya demak anoreksiya anoreksiya nevroza anoreksiya nevroza bu qanaqa kasallik bemorimiz xuddiki semirib ketish xavfidan qo'rqib ruhiy kasallik bu ko'proq qo'rqib ovqatlanishdan o'zini cheklaydi kuchli qattiq dietaga kirib oladi ovqatlanmaydi shuni hisobiga tanasi keskin ozib ketadi unda vitaminlar yetishmovchiligi moddalar almashinuvi buzilishi ozuqadagi yetishmovchilik hatto oqsillargacha parchalanish jarayonlari bo'lganligi uchun keskin darajada ozib ketadi bu bemorlar deyarli o'zini ruhiy kasalligi hisobiga ruhiy muammosi borligi hisobiga umuman ovqatlanishdan o'zini cheklaydi keyingisi bor bulemiya holati bor bulemiya buni bulemiya nevrozi ham deyishadi bulemiya holati bor bulemiyada bemorimiz yaxshi ovqatlanadi yaxshi ovqatlanib turib lekin semirib ketish xavfidan qo'rqib uni o'zi qayt qilib tashlaydi yuqorisida demak bemor ovqatlanishdan qo'rqadi semirib ketaman deb ovqatlanmaydi ikkinchisida ovqatlanib bo'lgandan keyin semirib ketish xavfidan uni qayt qilib qiynalib chiqarib tashlaydi bu demak gulemiya holati hisoblanadi bu ikkalasi ham demak bu semirishga aloqador bo'lgan ruhiy kasalliklar hisoblanadi normal ovqatlanishimiz normal oziqlanishimiz uchun maxsus talablar va tavsiyalar bor bular nima degani misol tariqasida yeayotgan mahsulotlarimiz ichidagi lipidlar miqdorini olaylik lipidlar miqdori umumiy hosil qilinayotgan kaloriyani eslab qolaylik umumiy kaloriyani yigirma maksimal o'ttiz besh foizgacha qismini tashkil qilishi kerak va bu iste'mol qilayotgan lipid tarkibi masalan uchun lipidlar tarkibiga nimalar kiradi yog'lar yog'lar demak yigirma o'ttiz besh foiz kaloriyani bizga hosil qilib berishi kerak va ularni iste'mol qilayotgan yog'larimizni to'qson o'n foizi demak to'yingan yog' bo'lishi kerak to'yingan yog'lardan iborat bo'lishi kerak hisoblanadi ho'p keyingisi nima ekan xolesterol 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 normal holatda iste'molni uch yuz milligramni tashkil qilishi kerak demak bir kunda inson uch yuz milligramm xolesterol xolesterol e, iste'mol qilishi kerak agar unda atroskleroz yoki o'sha qon tomirlarini ichida devorlarda at pilakchalar paydo bo'lgan bo'lsa unda bu miqdor ko'plik qiladi ikki yuz milligramdan oshmasligi kerak kunlik yetgan ovqat miqdoridagi demak xolesterol hajmi endi muhim yog' kislotalar bor muhim yog' kislotalarga nimalar kiradi misol uchun mana linol yoki linolin kislotani olaylik ular asosan to'yinmagan yog' kislotalar hisoblanadi ular osongina parchalanadi va eng asosiysi tanada muhim bo'lgan moddalar hosil qiladi misol muhim bulardan hosil bo'ladigan moddalar demak birinchisi prostaglandinlar hosil bo'ladi buni tarkibida demak tromboksan ham bor trombaksan demak qon evish jarayonlarida muhim funksiya bajaradi tromboksan hosil bo'ladi leykoterinlar ham shundan hosil bo'ladi demak leykoterillar bulardan oldingi demak araxidanat kislota va ba'zada demak lipoksin degan moddalar ham lipoksinlar ham xuddi shu muhim yog' kislotalarni maxsus fermentlar ishtirokida parchalanishidan hosil bo'ladi va tanada muhim funksiyalar bajaradi misol uchun prostaglandin oshqozondagi funksiyasi bor qon tomir tonusida buyrakdagi funksiyasi bor qon tomir tonusida va bachadon tonusida ham prostaglandinlar muhim ahamiyatga ega bu tromok demak qon ivish jarayonlarida muhim ahamiyatga ega bo'ladi keyingisi demak bu lipidlar lipid tarkibli moddalarda misol uchun yog'larni miqdori xolesterol miqdori va muhim yog kislotalar bilan tanishib chiqdik endi keyingisi oqsil oqsillarni iloji boricha sifatli oqsillar iste'mol qilish kerak sifatli oqsillar deganda de, tarkibidagi aminokislotalari to'yin almashinmaydigan ya'ni tanamizda sintezlanmaydigan aminokislota ko'proq bo'lishi kerak misol tuxum mahsulot tuxum go'sht mahsulotlari sut va sut mahsulotlarida demak bu modda almashinmaydigan aminokislotalar miqdori ko'p bo'ladi va bu iste'mol qilayotgan oqsilimiz tana vaznimizga nisbatan kilogramiga nol sakkiz grammdan oqsil to'g'ri kelishi kerak degani ho'p endi yə, undan tashqari ba'zi bir insonlarda bor qattiq ko'p miqdordagi demak oqsilli dieta qilishadi bu oqsilli dieta demak ko'proq misol uchun aytaylik shug'ullanayotgan yoki bodibildingga borayotgan insonlar qilishi mumkin bunday dietani va bu iste'mol qilayotgan oqsillari agar past darajali oqsillar bo'lsa hozir sanab o'tgan almashinmaydigan ya'ni tanada sintezlanmaydigan aminokislotalari kam oqsillar sifatsiz oqsillar bo'ladigan bo'lsa bemorda manfiy azot balansi yuzaga kelib qoladi chunki sifatsiz oqsillar tarkibida azot miqdori normaga nisbatan kamroq normal miqdorda demak yaxshi oqsillarda o'n olti foizgacha azot bo'ladi tanaga kam miqdorda azot kiryapti siydik bilan ko'proq chiqib ketyapti va tana manfiy azot balansiga tushib qoladi va yurak misol tariqasida keltiradigan bo'lsak yurakdagi oqsillar ham uni o'rnini to'ldirish uchun parchalanishni boshlaydi yurak oqsillari parchalanib ketadigan bo'lsa gaplashdik yurak funksiyasi buziladi va inson o'limga inson o'limiga sabab bo'lishi mumkin bo'ladi undan tashqari demak oqsillar tanadagi oqsillarni parchalanishi tezlashib ketganligi uchun ammiak va machavinani miqdori qondagi miqdori keskin ortib ketadi va bu buyrakka yuklama tushirishi mumkin bo'ladi undan tashqari demak maxsus vitaminlar kamayib ketishi mumkin chunki bu bemorlar faqat oqsilli mahsulotlar iste'mol qilganligi uchun sabzavotlar mevalar yemaganligi uchun vitaminlar yetishmaslik holati yuzaga kelishi mumkin bo'ladi keyingisi demak <coughs> dieta tarkibi yeyotgan oqsil mahsulotlarimiz tarkibida almashinmaydigan aminokislotalar yetarli bo'lishi kerak dedik ularni kim ə, ularga nimalar kirardi gestidin izolaysin leysin metianin misol tariqasida triptofanni misol keltirishimiz mumkin bular demak fenil bular asosan demak tanani o'zida sintezlanmaydi faqatgina ularni tashqaridan qabul qilamiz degani yeyayotgan oqsil mahsulotlarimizni ichida albatta yuqorida sanab o'tgan aminokislotalar bo'lishi shart chunki aytaylik gistidindan gistamin sintezlanadi bu muhim undan tashqari tana argenindan o'sish faktorlarini sintezlashi mumkin fenil alanin bor fenil alanin tirazin bilan birgalikda tanada demak dafamin melanin kabi muhim moddalar misol uchun dafaminni de bilamiz mana melanin tanada terida rang hosil qiladigan moddalar ham shulardan sintezlanadi demak bu muhim aminokislotalar hisoblanadi ha bu mahsulotlar esa yuqori sifatli oqsillarda bor misol uchun o'sha sanab o'tgan tuxum hay, hayvon mahsulotlarida misol uchun parranda mahsulotlari go'sht mahsulotlarida yoki sut va sut mahsulotlarida ko'proq uchrashi mumkin keyingisi demak keyingi gaplashadigan asosiy darsimiz demak azot balansi azot balansi nima azot balansi demak inson tanasiga inson tanasiga kiradigan azot miqdori bilan azot bilan inson tanasidan siydik bilan chiqib ketadigan azot miqdori doimo bir biriga teng bo'lganda demak buni biz nima der azot balansi deymiz azot balansi endi bu jarayon teng bo'lmaydi demak bu ovqat deb yozib qo'yamiz mana bu ovqat tarkibidagi bu demak aytaylik siydik tarkibida bu bir biriga doim teng bo'lmaydi misol uchun inson normal oqsillarni ko'p iste'mol qiladigan bo'lsa musbat azot balansida yuradi chunki musbat azot balansida bo'lishiga sabab uni tanasiga ko'proq azot kiryapti kamroq azot chiqib ketyapti tanada azot miqdori nima bo'lyapti ortyapti endi ba'zi bir bemorlar bo'ladi yeayotgan mahsulotlar tarkibida azot kamligi uchun bu manfiy azot balansiga tushib qoladi tanada demak azot kam yeayotgan mahsulotlar tarkibida oqsil kamligi uchun tanadan bo'lsa sidik bilan ko'p oqsil chiqib ketganligi uchun oqsilli mahsulotlarni demak azot miqdorini tanada kamayib ketishi va buni biz manfiy azot balansi deb ataymiz va bu manfiy azot balansini qoplash uchun tanada de demak oqsillar parchalanishni boshlaydi va bu yuqorida sanab o'tgan funksiyalar buzilishlar yoki qon tarkibida ammiak mochavina shunga o'xshash moddalarning keskin ko'payib ketishi buyrakka yuklama tushishi shu kabi holatlarga sabab bo'lishi mumkin bo'ladi endi uglevodlar bor uglevodlar bizni demak ratsionimiz tarkibida juda yam ko'p keyin uglevodlarni aniq bitta chegarasi ham yo'q taxminan kaloriyalarni qirq besh oltmish besh foizini uglevodlar tashkil qiladi uglevodlarni har kuni iste'mol qilamiz shakar o'sha nondagi kraxmal kartoshkadagi kraxmal guruch bu guruchdagi kraxmal misol uchun osh shungadagi kraxmallar ham demak uglevodlarga misol bo'la oladi va tanaga tushgandan keyin oson parchalanadi oson so'riladi va oson energiya hosil qiladi shuning uchun uglevod juda ham muhim manba hisoblanadi keyingisi yana bitta ozuqa moddalariga ozuqa komponentlaridan bittasi bu vitaminlar bor eslab qolishimiz kerak bo'lgan vitaminlar bor vitaminlar bor va har xil minerallar bor tanada ho'p vitaminlar eslab qolaylik energiya hosil qilmaydi minerallar ham energiya hosil qilmaydi lekin tanada muhim funksiyalar bajaradi misol uchun vitaminlarga misol keltiramiz vitamin d ni vitamin d nima qiladi vitamin d tanaga tushgandan keyin ichak epitelisida ichak epitelisida kalsiyni kalsiyni demak bog'lovchi oqsilni ko'paytirib yuboradi ichak epitelisida kalsiy bog'lovchi oqsil ko'paygandan keyin ovqat tarkibidan ko'proq oqsilni so'rib ola boshlaydi va qonda kalsiy ko'payadi buyrakdan demak uh, kalsiyni chiqishini buyrakdan kalsiy chiqishini nima demek, qilar ekan kamaytirar ekan va shu kabi funksiyalar bor demak vitamin d ozuqa mahsulotlari bilan kiradi va tanada funksiya bajaradi parchalanib yoki energiya hosil qilmaydi xuddi shunaqa minerallar makro elementlar mikro elementlar ham tanaga tushadi energiya hosil qilmaydi lekin muhim bo'lgan funksiyalarni bajarib beradi misol uchun ularni ichida elektrolitlari bor natriy kaliy xlor magniy kabi ular qo'zg'alish um, tormozlanish jarayonlarida qatnashadi ularni ichida temir bor misol uchun kislorod tashish jarayonida qatnashadi ularni ichida yod bor tiraksin sintezda qatnashadi lekin energiya hosil qilmaydi demak bular vitamin va minerallar hisoblanadi